Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizada уголок larimiz размер 330 ga 230, stollari bilan 6,5 million. Komplektda ikkita yostig'i ham bo'ladi. Bu komplektimizda bor размер 330 230, stoli bilan стеклянный, oynali bo'ladi usti. Размер 230 ga 330, мощный materiallarda qilingan. Bu variantimiz ham xuddi shunaqa, 330 230, стеклянный oynasi bilan. Bu variantimizda bor. Bu varianti mexanizmli, tepasi ham, albatta, orqalari ham suriladi. Bu variantimizda 2,5 ga 3,5 размер i, stoli bilan 10 million qilib beramiz. Bu varianti ham bor. Bu varianti ham bor, qo'llari surilmaydi, buni ko'rsanglar bo'ladi. Qo'llarini qaranglar, yong'oqdan bo'ladi, oyoqlari, yostiqlari bo'ladi. Bu komplektimizda Chester fason 5 million 800 qilib beramiz, stoli bilan, моющий materiallardan. Joyimizda Toshkentda, Zangiotada. Telefon nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqsanglar, доставка larni qilib beramiz. Boshqacha komplektlarimiz ham bor bizada, bemalol aloqaga chiqsanglar, hammasini yetkazib beramiz.